Assalomu alaykum Odiy bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar YouTube ishqovozlari va chorva qo'y qo'zi ishqovozlari. Hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga payshanba, 31 avgust 2023 yil, Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotex stadionida, ya'ni o'zimiz xonadonimizda turibmiz. Bugungi video sumkamizda kelar sog'liqlarni o'ta yorvorishin deganlarini yangiga kelam, qaraylar. Qo'chqor bor bir dona. Xudo xolasa hammasi bo'g'oz ichida qo'chqor yuribdi. Qochmagan bo'lsa, dorizga qochdi. Tuqqan variantlaridan so'ragan oshtog'onlarimizga tuqqanlaridan ham bor. Akalar like bosib, videoda o'tkazmasdan oxirigacha ko'rasizlar, xudo xolasa manfaatli videolarni. Sog'liqda mashinasiga ahamiyat bermaysizlar, ikki tish. Buni zavod ko'zi shunaqa qoldi. Qaraylar, sog'liqlarda akalar. Mabodo kanalimiz yangi mehmonlar kuzatib turgan bo'lsa, o'ng tarafda chekkadan işte qizil pastak tuyması chiqadi. Shuni bir marta bosib, qo'ng'iroqchalar bosib tushsalar, biz chiqarayotgan shuna chiroyli videolar sizlarga SMS tarzida borib turadi. Agalar bir donadan like bosinglarmi? Bo'lmasa video sumkamizni boshladik. Sog'liq toshini qaranglar. Turishni qaranglar, agalar. Pochka. Xo'p, manzil yana bir bor eslatib qo'yamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotex stadionida. Sog'liqlar. Xudo xolasa hammasi bo'g'oz akalar. Garantiya beramiz. Qo'chqor yuribdi, bo'g'oz. Bolalarni ko'rsatib qo'yaman. O'n qaraylar, yon qo'chqorlar. Yildira. Shuni endi bolasi. Xo'p, buni sorti sariqlar, Edelbay arasham. Qo'chqor Edelbay, qo'chqor 2 tish. Sariq sog'liqlar hammasi 4 tishdan akalar. Bitta bu kashdan qo'y 2 tish, qolgan 4 tishdan hammasi yosh. Bu sarig'i ham sog'liq. Qolaydi kashtanlarda akalar. Yebichlariga bir hafta 10 kun bas akalar. Bir oy ham garantiya beraveramiz. Xudo xolasa o'zimiz yebichlarni sinadi sog'liqlarni. Dastavkalar O'zbekiston bo'ylab bor. Kesilgan holda yetkazib beramiz qo'ldan kelgancha. Xo'p, endi buni hamma yo pulida pulini gapirsalar akalar. Qoralarda uchovini olgan odamga 3 milliondan beramiz. Dastavkasini kechirgan holda optimga 3 milliondan. Masalan, buni ichidan bitta yo ikkita olsalar, boshqa narx bo'ladi akalar. Uchovini olsalar 3 milliondan, 3 ta olasizlar 4 ta ketadi. Ana qo'chqor ham o'shining ichida. Qani bolasi? O'sha yerda turgan qo'chqor ham, shuni bolasimi, ko'kni bolasi. 3 millionga 2 ta qo'y olasizlar, 1.5 milliondan bo'lyapti akalar. Uchovini 9 millionga 4 ta qo'ysizlar, uylaringa boradi. Sariq sog'liqlar. Sog'liqlarda narxi agalar ozgina qimmat, lekin qimmat deyishlari mumkin. So'rsi toza narsalar. Qo'chqor ham 2 yashar. Edelbay naslga o'xshaydigan qo'chqor, bu ham sotilmaydi. Sog'liqlarda 6 milliondan mana shu ikkita katta sog'liq 6 milliondan. Bular arzonroq. Ularda 4.5 milliondan kam bor. Ularda ham 4.5 dan kam bor, kelishtirib beramiz. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Toshlar yo'sha fonni to'kilib ketadi. Jun noyun sog'liqlarni o'zi to'kiladi. Sifat o'ta go'zal akalar. Asosiy sog'liqlar yosh, yosh sog'liqlar. Bularni vesi 100 kilodan ortiq, ikkitasiniki 100 kilodan ortiq. Inshaalloh. Allohu alam. Agar aloqaga chiqurasizlar, nomerimiz 91650-2299, Telegram, WhatsApp hamma yo'q bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi video sumkalarda görüşgünce. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar.